Qizlar, bizada hamma narsamiz bor, faqat hozir tugaganlarni yana o'rniga olib kelishyapti. Napoleonimiz qolmabdi, Matilda и клубника стаканчик larimiz qolmabdi. Bu yoqda mana trayfllarimiz. Bu nechi pulda malinaligimiz? Malinali trayflimiz 40 000. Voy, ochish qiyin ekan bu. Mana bunimiz nechi pul edi? 45 000. Qizlar, rosa mazasi zo'r, shuni yeb ko'ringlar. Бананчик li trayflimiz bu, anaqaligi 40 000, malinaligi. Ho'p, bu yoqda mana bu дубайский imiz 55 000. Вообще mazasi zo'r buni, agar mikrovolnovkaga qo'yib yesanglar eritib. Mana buni ham shunaqa qilib yeydi. 65 bu. Bunimiz 65 000. Buni Matildani xuddi o'zini yegandek bo'lasiz. Bu trayfl varianti Matildani, rosa zo'r. И mini tortimiz ham дубайский bor ekan. Mana bu kattasi 90 000 midi? 90 000 katta trayflimiz. Песочный larimiz ham bor. Mana hammasidan bor. Песочный mana bunaqa листовой da ham chorak, yarim qilib olsanglar bo'ladi kelib bemalol.